Alaykum. Yaxshimisizlar? Turmushga solib. Ishmisizlar? Chiqinglar. Chaqiramiz. Yoqmaydi mana shunaqalar. Nimasi yoqmaydi? Viloyatlikda. O'zbekiston viloyatidanmi? Ha, okey. O'zbekiston viloyati, конечно. Lekin qabul qilolmayman. Sanga o'xshaganlarni nima deydi, bilasanmi? Nima deydi? Ablah deydi. Okey, nima deyapsiz? O'ris bostirib kelganda ixtiyoriy majburiy qabul qilishgan. Bugun Xitoy Toshkentda katta xolasini uyida yurganda yuribdi. Qabul qilayapsanlar senga o'xshaganlar. Nimalar deyapsiz? Jirillama. Narigi ko'chadagi otangdan qolgan uyni akang sotdi. Xitoyga sotdi. Okey, Xitoy нормальный soqqa bergandan keyin sotadi. Sanga o'xshaganlar нормальный soqqa bersa, vatanni ham sotib yuborasanlar. Mana ustingdagi kiyim qayerniki? Турецкий? Minib yurgan mashinang Xitoyniki. Yeydigan ovqating sushi yaponniki. Pitsa italyanniki. Yozadigan yozuving lotinniki. Hatto itday ishlab yoki birovlarga yaltoqlanib topadigan puling Amerikaniki. Qo'shni O'zbekistonniki. Nimaga qabul qila olmayapsan? G'alati emasmi? Ablah.